yangi kelinlarda ko'pincha tezroq homilador bo'lish uchun ba'zi bir harakatlar bo'ladi. Ya'ni ular tezroq homilador bo'lib, tezroq ona bo'lishni xohlashadi va kutishadi. Shu haqida gapirmoqchiman. Ko'pincha biz mana kitoblarda, standartlarda ham yozilgan organizm yangi hayotga, yangi jinsiy hayotga kirgandan keyin o'tda nafaqat jinsiy hayot, umuman yangi hayot boshlanadi ayol kishi uchun. Ya'ni atrof muhit o'zgaradi, atrofidagi odamlar, uni hayoti o'zgaradi. Ana shu hayotga moslashish uchun uni nafaqat ruhiy holat, jismoniy tomondan biz ichki organlarimiz, tana a'zolarimiz, jinsiy a'zolar ham o'shanga yarasha hayot kechiradi. Shuning uchun biz hisoblaymiz, 1 yil davomida hech qanday saqlanish vositalarisiz agar homiladorlik kuzatilmasa, keyingina biz homilador bo'lmayapman, menda bepushtlik kuzatilyapti degan xulosaga kelamiz. Bu degani 1 yilgacha homilador bo'lmaslikka biz bu to'g'ri holat, ya'ni fiziologik holat deb qarashimiz kerak. Organizm o'ziga kerakli bo'lgan bitta biologik soatni tanlab oladi va o'sha paytda homiladorlik yuzaga keladi. Ya'ni organizm o'ziga tayyor bo'lgan paytni uni o'zi biladi. Shuning uchun sizlardan iltimos qilgan bo'lardim, shoshmanglar, hamma narsa o'z vaqtida bo'ladi. Sizlardan talab qilinayotgan narsa faqat to'g'ri ovqatlanish, to'g'ri rejimda yashash va yaxshi nastroyeniyada yashash kerak bo'ladi.